Sigirni o'ta gigantidan qidirganlarga akalar. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Yangi Hayot qishlog'ida semental ena bolani o'ta gigantidan bor akalar. 35 litr suti bor. Bolasi g'o'najin. Bolasi toza semental bolasi ham. Bo'ylari 1,5 metr atrofida chiqadigan gigant sigir. Nechinchi bolasi aka? 4-chi bolasi. Bolasi 4-chi bolasi. Hozir ham kuyikkan holatda, novvosga qo'yadigan holatda bo'lib turibdi. Narxini 70 million so'm kami bor deyishyapti. Albatta xayri bor, ozgina kamini qilib berishadi. Kuyikkan holatda yana novvosga qo'yishga tayyor bo'lib turibdi deyishyapti akamiz. Aka nechta sut beryapti? 35 tagacha sovg'amiz mana. 35 tagacha suti bor. To'rtala yenili ham sog'lom. Qo'lda ham apparatda ham sog'sa bo'laveradi deyishyapti, o'ta yuvosh. Qo'lda ham. Tepadagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Yangi Hayot qishlog'ida.